Kechagina ergashardin qayga borsam Bugun beparvosan hatto ming yolvorsam Yonimda tur bo'y bastingni ko'ray xardam Ukam bor deb ko'ksim kirib yuray men ham Katta bo'lib uyga tunda kelarmushsan Onam bergan tandiqlarga kularmushsan Endi o'zing har narsani bilarmushsan Dono ukam ayt so'zingga kiray men ham Ukam bor deb ko'ksim kirib yuray men ham Ukam ukam jonim ukam mani mehribonim ukam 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 jonim ukam o'zing qadrdonim ukam eh ukam ukam jonim ukam mani mehribonim ukam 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 jonim ukam o'zing qadrdonim ukam Qachongacha yosh bola deb kuyunayin Nima darding bor ayt mana turay men ham Assalomu alaykum hurmatli azizlar biz Xushro Arabxonaga Mustaqillik ko'chasiga tashrif buyurganmiz bu yerda Firdavs akamizni 30 yoshlarida tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz Qolaversa ayajonlari Mahbuba onamizga ham ajoyib sovg'alarimiz bor ya'ni gullarimiz bor barcha sovg'alar akajonlari Rossiyadan Sherzod akam, pochchalari Qurbon akam, yangamlar Dilnoz opam va ukalari Rashid akam nomlaridan xursand qilib tabriklaymiz. Firdavs akam shu bugun sahar tongda Rossiyadan uchib keldilar. Xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Barchangizga xayrli kun, barchangizga mana shunday fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyat xursandmiz, mamnunmiz. Albatta, men hurmat va ehtiromla bugun kechamizning haqiqiy qahramoni bo'lgan Shu bugun saharda chetdan uchib kelgan Firdavs akamni davraga taklif qilardim. Bitta guldurar sanasi ko'rdim bu yerda bo'lsa. Onam bergan tandiqlarga kularmushsan. Endi o'zing har narsani bilarmushsan. Dono ukam asalomu alaykum. Firdavs aka tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz, ajoyib bayramlaringiz muborak bo'lsin. Bugun sizga olis o'lkalardan joni jigaringiz bo'lgan akajoningiz Sherzod akamlar alangali salomlar, savobli salomlar aytib yubordilar. Aytilarki, akacha gaplashganda ukajonimni kechga kuzatib qo'yaman. Ertaga albatta ukajonimni tug'ilgan kunlarida tabriklab qo'yishingizni xohlardim. Mana ukajonim, joni jigarim, hayotdagi suyanchim 30 yoshlardan qarshi oldi. Man xohladimki, bir yuz yoshlarni qarshi olsin. Har doim sog'u salomat bo'lib yursin. Yuzidan, ko'zidan hech qachon tabassum arimasin. Aytiladiki, mani ukajonim namozxon inson. Albatta, ukajonimga sog'u salomlar olib borsangiz, o'ziga mos keladigan sovg'alardan olib boring deganda, siz uchun dunyodagi musulmon ahli uchun eng aziz kitob bo'lgan, albatta, Qur'oni Karim joy namoz tasbihlari olib kelganmiz. Guldiroq sarsaklarni olib yuboraman. Ukam jonim ukam mani mehribonim ukam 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 jonim ukam o'zing qadrdonim ukam eh ukam ukam jonim ukam mani mehribonim ukam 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 jonim ukam Albatta mana shunday joy bo'lgan savollar muborak bo'lsin. Har doim sog'-salomat bo'ling. Mana shu joyda namoz ustida akajoningizga duo qilib yuring.
yuzingizdan, ko'zingizdan tabassum olmasin. Albatta hali bu hammasi emas. Qolaversa pochta jonlaringiz qo'pol akamlar, yangi umrlaringizdan zo'pam, ukajoningizdan sizlarga ham nomlardan ham sizni tabriklayman. Barchalar aytiladiki, ukajonimiz Alloh panohida bo'lsin deb siz uchun Alloh Muhammad yozuvlar tushirilgan ajoyib bo'lgan ham savob, ham patrida aynan siz uchun. Albatta hali bu hammasi emas, hali kulminatsion nuqtasi oldinda desak bo'ladi. Nimagaki Fatar aka, olislardan Shayzod aka aytiladiki, mana ukajonimga qalbimda, yuragimda asrab yurgan gaplarim bor. O'ziga hech aytmagan gaplarim bor. Shularni Telegramdan yozib yuborsam, o'qib bering deb iltimos qilganda, Fatar aka mayli shuni o'qib bersam, olislardan akajoningiz yana Shayzod aka nomidan qabul qilib olasiz albatta. Ukajonim deb boshlanibdi. Ko'ksim to'la armon eriydi. Pichog'imga bosganda mahkam. Sendek axir kim g'amim yeydi? Menga sirdosh jigarim ukam. Ishim, dunyo ishim qo'ydim bir chetga. To'lmasira shundayin bakam. Bugun borlar bo'lmas ertaga dardlashaylik sirdoshim ukam. Ming bor shukur borliging uchun. Xo'l so'raysan bo'lma deb akam. Men g'amlarni botayin nechun sen yonimda darmonim ukam. Bitta qolsin o'rtada mehr. Sen salomat bo'lgin jon ukam. Otam borlar, onam bor. Mendan ming shukur. Men baxtliman, darddoshim ukam. Uyqu bo'lmay bugun tonggacha sherni bitdim qo'limda qalam. Erkam o'zing sensan o'zgacha. Ming bor shukur. Sardoshim ukam deya mana shunday joy bo'lgan satadani olislardan Shayzod akam nomlaridan qabul qilib olasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa o'zini Instagram bilan birgalikda yana bir bo'lgan joy bo'lgan xursandchiliklar unutilmas narsalar bo'lgan bo'lsa albatta Fatar aka tug'ilgan kunda joy bo'lgan tortlar ustiga shamlarni uxlab o'chirmasdan yaxshi tilaklar kerakli yo'lga kelib qoling. Yaxshi tilaklar ishimizda qilmasak nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlarimiz bor. Albatta tortlar ustiga yaqindamiz 30 yosh bo'lgan yozilgan akajonga yetishmadi. So'rasa, marhamat ustidagi shamlarni yoqib beramiz. Yaxshi tilaklar ishimizda qilamiz. Birgalikda. Rahmat aka bo'lgan xursandchiliklar unutilmas narsalar muhoyi bo'lsa albatta hali bu hammasi emas. Mahbuba opasidan Mahbuba o'zi bugun ko'proq tabriklasak bo'ladi. Nimagaki olislardan Shayzod akamdan qolaversa mana bugun Fatar akamni dunyoga keltirganingizga ro'parasi 30 yil bo'libdi. Ham yubileylar albatta. Nimagaki onajonlar farzandni dunyoga keltirarkan o'limni bo'yniga oladi deyishadi. Bir o'limdan qolib mana dunyoga keltirgan farzandingiz 30 yoshlarni qarshi oldilar. Shayzod aka mana kechirib olsa ta'kidlandiki, jannatda onajonimizga ajoyib bo'lgan guldastalar olib boring. Nimagaki bizani onajonimiz yoshligimizdan bizlarga ta'lim tarbiya berib, voyaga yetkazib, tunlarda uyqusiz o'tkazdilar. Albatta onajonimga guldastalar olib kelsangiz, ustida jannatim onam yozuvlari bo'lsa, onajonimiz jannatda inson deganlar, marhamat guldurasiz qarsaklar bilan ajoyib guldastalar aynan siz uchun. Oylasa bolam deb o'ylagan onam, o'zi uchun orzu qilmagan onam, ilk ko'zlari mayus tortib qolganda, sochiga oq tushib so'nib qolganda, qo'llari qabarib, oyog'i og'rib, yelib yugurib tinmagan onam, o'rab olmay bedor ishlagan onam, dunyo baxtidan voz kechgan onam, farzandim baxtini o'ylagan onam, Allohdan so'rayman yagona tilak, biz uchun sog' omon
bo'ling onajon deb mana shunday joy bo'lgan satrlarni albatta olisdan sherzodagan nomlardan qabul qilib olasiz. Yana bir onajon bo'lgan xursandchiliklar, qo'shalar, bayramlar muborak bo'lsin. Onajon sog'u salomat bo'ling. Mana shu joy gullar kabi ochilib chiroyli bo'lib yuring. Albatta aytishadiki, onalar oyoq ostida jannatdir. Har doim farzandlar boshiga bosh qo'yib yuring. Albatta akam bilan qo'sha qarang, birgalikda chiroyli o'tkazaylik qiling. Nabiralarning husn halovatini ko'rib yuring. Albatta endi men hurmat va ehtirom bilan birinchi galda mikrofon otajonlarga beraman. Farzandingizni chiroyli qilib tabriklab, olisdagi farzandlardan duo qilib qo'yasiz. Rahmat. Sa'd Shomatdan Samir nomli Allah sağ olsun, Allah sağ olsun. Rahmet. Bir de gel, bizi kandamız, akamızı yap, kurgan kulübü, ortamızı yap. Hoş geldin, elbette. Bu şekilde bir de tarif edin, böyle türeyim. Olur da, kendimi tatlılar. Akayın da kendisi lan. Akayın da kendisi lan. Rahmet, sana burada bugünkü acayip tuğulgen kullar muhalim olsun. Kuda hoklası 100 yaşlarda, 120 yaşlarda karşı olayım bu. Yana televizyonlarını tabirle tuğulayım. Maşı davranız kengese kengesini kemayınmasın. Her daim sağ ol, salamat bulayım. Merhamet geldi acayip tuğulgenlerden, panacolarda eşleriniz. Rahmat ajoyib sizlarga juda rahmat qildingiz. Ketgan sizlar yashagan ishtirokchimiz bu shetsa takasiga. Demakki, o'zlari olislarda bo'lishlariga qaramasdan sizning kayfiyatingizni ko'taraman, ukajonim ko'nglini ko'taraman deb to'g'ri harakat qildim. Rahmat, sog' salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarni davom ettiraylik. Mayli siz albatta qarshi bo'lmasangiz, yaxshi qo'shib qo'yaylik. O'yin kuyga qilaylik. Zero bayram bayram deb bizga maylimi? Mahmuda albatta xonadan zohirlar qarshi bo'lishimizni yaxshi qo'shib qo'yib o'yin kuyga qilamiz. Mahmuda yuragidan e'tiborlarni barchani davlat markaziga taklif etamiz. Yerdagi davlatda chiroyli qo'shiqlar va sizlar bilan qadrda chiroyli raqslar deb beramiz. Bo'lganlikda marhamat.
Rahmat barchaga.